Bir marta metroda chiqayotgan paytimda talabalar tagida qolib ketdim. Ko'chada yurishda ozgincha qiynalaman, hatto qolib ketgan kunlarim ham bo'ldi. Davlat tashkilotlariga murojaat qilganmisiz? Yo'q, chunki borganim bilan foydasi yo'q, farq qaytar bo'lsa-da. Deputat bo'lish xohlayman. Unga nisbatan imkoniyati cheklangan so'zini ishlatishlarini yoqtirmaydigan Murodjon Egamov Toshkent viloyatida tug'ilgan. Hozirda u 26 yoshda. Ishi, o'qishi va sharoiti sabab ayni paytda Toshkent shahrida ijarada istiqomat qiladi. Toshkent viloyati nogironlik bo'lgan shaxslar uchun sharoit umuman yo'q, ayniqsa men uchun svet, gaz, suv muammosi, yo'l muammosi. U yerda yo'llar juda ahvollar og'ir. Men bir yilda 3 marta hattoki aravacha so'ragan kunlarim ham bo'lgan. Murojaatlarim ham hattoki u yerda hal bo'lmayapti. Mahallaga xat bilan chiqqanimda aravachada 9 oy bo'ldi. Keyin Yoshlar ishlari agentligiga qilgan edim. Oradan 1 oy o'tib, o'zlarining hisobidan bilmayman, menga aravacha olib berishdi. Bu aravacha ham uzoqqa bormadi. Bu ham bir pasda buzilib ketdi u ham. 2 oycha ishlatdim, shundan keyin buzilib ketdi. Shuning uchun ham men mustaqil ravishda Toshkent shahariga keldim. Hozir shu yerda istiqomat qilaman, ijarada. Toshkent shahariga kelganimga 3 yildan oshyapti. Undan oldin kollejda ham o'qiganman, nogironlar kollejida, Mirzo Ulug'bek joylashgan. U yerda kompyuter yo'nalishi bo'yicha o'qidim. Keyin u yerda bitirib, shu yerda qolishga qaror qildim. Chunki bu yerda sharoit yaxshi. Internetda muammo yo'q. O'qishlarimda ham rivojlanish shu yerda bo'ldi. U yerda men ko'karmadim. Toshkent shahrida nima ish qilasiz hozir? Toshkent shahrida Sharoit Plus nazorat nazorat tashkiloti bor. O'sha yerda ko'ngilli volontyor va nogironlik bo'lgan shaxslarni huquqshunos sifatida ish faoliyat yuritaman. Inshaalloh Xudo xolasa bo'lajak yurist. Oilada sizdan boshqa farzandlar ham bormi? Akangiz, ukangiz? Ha, bir akam bor, ikkita egizak singillarim bor. Fatima Zuhra, hozircha ular Toshkent viloyatida. Bundan tashqari menda yana bitta tashkilot bor, Xayriya fond, Saxiya Mala Xayriya fond tashkiloti. Kamila va Nurlar Ataevlar u oilaviy ochishgan. Ular bilan bir oila bo'lib yashab, qaysi tadbirlar, xayriya onib tadbirlar bo'lib qolsa jonim bilan xursand bo'lib boraman ular bilan. Mustaqil ravishda ham boshladim. Menga murojaat kelib tushadi telefon orqali, Telegram yoki ba'zi ijtimoiy tarmoq orqali. Men borib o'rganib, shunga yechim topishga harakat qilaman qo'ldan kelganicha. Bundan tashqari yanada ko'proq narsalarga qiziqaman. Yana bittasi bor, bu SMM marketing yo'nalishi. Hozir Spy akademiyasida o'qiyman, 3 oylik kursda. Ko'plar mana shu yo'nalishga qiziqadi, SMM marketing yo'nalishiga, lekin kurs narxlari qimmat deydi ba'zilari. Ba'zilarida xohish paydo bo'lmaydi. Qanaqa qilib siz shunaqa sharoitda ham bu yo'nalishga qiziqib qoldingiz lekin? Katta muammoni aytdingiz. Sababi hozir nogironligi bo'lgan shaxslarni ko'pchilik ishga olmayapti. Olsa ham oylik kam. Jungancha bo'lib qoldi. Bordim operatorlik yo'nalishiga. Boruvdim, biz sizga sharoit yaratib bera olmaymiz. Men bir uzr so'rayman. Sizga sharoit yaratishim uchun bizning hisobimizdan ko'p ketadi dedi. Shuning uchun rad javobini oldim. Qaysi davlat tashkilotlariga ish bilan murojaat qilgansiz? U davlat tashkiloti emas, xususiy. Davlat tashkilotlariga murojaat qilganmisiz? Yo'q, chunki borganim bilan foydasi yo'q, farq qaytar bo'lsa-da. Qayerda ishlashni xohlaysiz? Qaysi tashkilotda? Menmi? Deputat bo'lish xohlayman. Sababi maqsadim nafaqat nogironligi bo'lgan shaxslarni, sog'lom insonlarni ham huquqlarini himoya qilish. Chunki o'zim ham mana nechta joyga borgan bo'lsam, sharoit ko'rdim. Juda o'ta darajada ahvol og'ir. Pensiyam 700 ming. 700 ming bu Toshkent shahariga chiqdim. Uch bir pasda u pul qolmaydi. Qanday desam bo'lar, mening ham dori darmonlarim bo'lishib qolishi mumkin. Shularga ana qilishim kerak. Ayniqsa hozir yana bitta dolzarb mavzu bu. Hozir nogironlik bo'lgan shaxslarda muammo, eng dolzarb yana bitta muammo bu avtobuslarda.
bizga mendek taqan nogironlik bo'lgan shaxslarni avtobusda olishmayapti. Bir xilda Yandex'dan foydalanishga majbur bo'lib qolamiz. Nu Yandex bilasiz, bu yerda o'zincha qimmatroq yo'lkiralari. Ko'tarmagan uyi uchun biz avtobusdan bir xilda foydalanishga majbur. Men uyga bormoqchi edim, shu avtobus borada. Berungacha boradimi? Ha, boradi dedi. Pandusingizni tushira olasizmi dedi. Pandus ishlamaydi dedi. Yangi zamonaviy avtobus. Yo, tushunmadim. Nimaga? Qanaqasiga ishlamaydi? Axir yangi-ku bu avtobus desa, bilmadim ishlamaydi dedi. Iltimos ochib bering dedim-da. Indamasdan qo'limni to'xtatguncha qolib ketdim. Ikkinchisi keldi. Ikkinchisi ham ikkinchisini konduktor qaramadi ham. Qaradi-yu, aka tushira olasizmi pandus dedim. Jim turdi-da. Shundan keyin ketib yubordim. Metroda ham afsuski sharoit yo'q. Panduslar ayniqsa muammo. Mana uje sentyabr kelyapti, talabalar oqimi. Bir marta talabalar tagida qolib ketdim. U payt aravacham yo'q edi. Bir marta metroda chiqayotgan paytimda bitta oyog'imni uje metroga qo'ydim. Ikkinchisi bu yerda qolib ketdi. Eshik qisiq qolgan kunlar ham bo'ldi va ozgincha yurib ketdim ketdi. Uje ko'zim yumilib bo'ldi, men ketdim. Dunyoni tark etdim deb o'yladim. Yo'q, qarasam militsiya uchta chaldi. Keyin to'xtatib, ana qildi, ochdi. Atrofdagilar baribir bel nima dedi, reaksiya bildirdi. Ozgincha jahli chiqdi. Men bunaqa odamlar deb bir xilda hatto qolib ketgan kunlar ham bo'ldi. Adashib qolgan kunlar ham bo'ldi. Odamlar ko'pligidan ko'chada yurishda ozgincha qiynalaman. Hozir jarayonda ayniqsa qanday aytsam bo'lar ekan. Yo'lda ko'rgan bo'lsangiz kerak, men odamlar yuradigan yo'lakchadan emas, bu yerda mashinalar yuradigan joyda yurishga majburman. Nu bir xilda hattoki mashina chalganlar ham bo'ldi, yo'lda qoch, qo'pol muomalali bo'ldi. Nu men nima qilay? Bu yerda yursam sharoit yo'q. O'shuning uchun majburman bu yerdan yurishga. Shunday da paytlar ham bo'lgan. Mashinalar bir xilda bir marta urib ketganim bo'lgan, orqa tarafdan bir do'stim bilan birga edim. Do'stim oyog'ini ozgincha bosib qo'ydi. Meni ham aravacha ozgincha orqa tarafini yetkazib yetkazdi. Men o'zim qo'rqib ketdim. Orqamdan u orqada inson uzr so'rab qolib ketdi. Biz qochib xuddi aybdor biz bo'lganmiz. Aslida biz emas edik, chunki u yerda ham yo'lakcha yo'q edi nogironligi bo'lgan shaxslar uchun. Men o'sha nima edi? Mayda parkovka orqadan yurishga majbur bo'ldim. O'zingiz hech mana shu qiyin vaziyatga to'g'ri kelib qolsangiz, qaysi davlat tashkilotlariga murojaat qilgansiz? Toshkent viloyati ancha-muncha murojaat qilganman. Afsuski, ayniqsa aravacha masalada akkumulyator aravacha uchun ishonasizmi? 5-6 marta qatnadim. Bitta pensiya puli ketdi. Pastda 2,5 mil men tizalab yurishga majbur bo'ldim. Shu shaharda metrolarda, avtobuslarda foydalanishga ozgincha qiynalib qoldim va oxiri murojaat qilishga ahd qildim.